Talabalarimiz bir haqiqatni yaxshi tushunib olishlari zarur. Ozroq shug'ullansangiz ham muntazam shug'ullaning. Haftasiga bir marotaba, masalan, yakshanba kuni 3 soat davomida xorijiy til o'rganib, keyin hafta davomida umuman til bilan mashg'ul bo'lmagandan ko'ra, o'sha 3 soatni hafta kunlariga bo'lib, har kuni yarim soatdan o'rgansangiz, samarasi yuqoriroq bo'ladi. Har bir ishda, u xoh xorijiy til, ilm-fan, xoh ijod va san'at bo'lsin, eng muhim omil bu muntazamlikdir. Oz-ozdan, lekin tez-tez bo'lsin.